Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum. Bugungi shoudan akoningiz bilan Vopken o'z jamoasi boshchiligidagi mehribonman tabrik loyihasi a'zolari hozir sizning mana shunday go'zal kuningizda, shunday shoudona baxtli kuningizda sizning qarshingizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Onajon, kutgandingizmi mana farzandlaringiz tomonidan ajoyib surprizlarga boy bo'lgan, sovg'alarga boy bo'lgan mana shu sovg'alarni farzandlaringizdan kutgandingizmi? Qanaqa bo'ladi deb o'ylaganingiz bugungi shoudan akoningiz? Bir o'rtoqlashing biz bilan. Qanaqa o'ylagansiz bugungi tug'ilgan kunim? Masalan, hammamiz ham o'ylaymiz-a, bir kun, ikki kun qolganda yoki bugun mana ertalab uyg'onganimizda bugun mana tavallud topgan kunim bo'lsa, qanaqa bo'lar ekan deb hammamiz xayolimizdan o'tkazamiz-a, to'g'risini aytish kerak. Sizning xayolingizda qanaqa o'tganda bugungi tug'ilgan kun? O'g'lim, qizim, apalqalarim, qudolarim, hammalari birgalikda o'tirib, davrani o'tirib, quvonib, birgalashib. Har yilgidek xullas. Naviralar bilan o'ldik. Rahmat sizlarga. Qarang farzandlar, sizga mehr, shunday mehr, shunday e'tibor, shunday hurmat ko'rsatgan ekan mana bugun bizning jamoamiz orqali faqatgina o'zlarining bir kunlik rahmatlarini bugungi mana shunday ajoyib go'zal kuningizda biz orqali yetkazgan bo'lsak, ko'nglingizga ozgina quvonch va yaxshi kayfiyat ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Bugungi shoudona kuningiz, bugungi go'zal kuningiz muborak bo'lsin onajon. Qarang farzandlaringiz biz orqali mana shu ajoyib tortni sizga yetkazishimiz so'rashdi. Buni asosiy maqsadi tort keltirishimizdan sizning oldingi hayotingiz va kelgusi hayotingiz doimo shirin bo'lsin. Mana farzandlaringiz, nevaralaringiz doimo mana shu tortga o'xshab shirin bo'lsin, o'zingizga o'xshab shirin bo'lsin deb ajoyib tort berib yuborishdi. Ushbu tortimizni qarsaklar sadosi ostida topshiramiz. Rahmat, onajon. Bundan tashqari mana bu yer qo'limizda hozir bitta ochib ko'ring. Keyin nimaligini aytamiz. Mana o'zingizga qulay bo'lgan tomonni oching. Men yordam beraman sizga. Mana ostidan ochamiz bo'lmasa. Mana ostidan. Mana qarang, bir-biridan ajoyib bo'lgan. Mana turib ko'tarib olamiz. Mana bu yerda qarang, siz uchun farzandlaringiz sizga shunday hurmat, shunday e'tibor ko'rsatgan ekanki, oila a'zolaringizdan bular ushbu joy namozni onajon qabul qilib olasiz. Ushbu joy namozdan mana shu yerda yig'ilgan barcha farzandlaringizni, oila a'zolaringizni, o'zingizni namozlaringizda duo qilasiz degan maqsadda mana farzandlaringiz sizga juda ham ajoyib joy namoz sovg'a qilishgan ekan. Bitta qarsaklar sadosi ostida marhamat topshirib qo'yingizlarga. Bizam bu qilib har doim o'qib yuraysiz shu joy namozlarga. Men baxtimizga har doim sog' bo'ling. Uloqa kunlar. Xursandmisiz? Farzandlar tomonidan tayyorlangan sovg'a yo'qmi? Nimaga yig'layapsiz?
Mayli, bu narsani quvonch ko'zdoshlari, sevinch ko'zdoshlari, xursandchilik ko'zdoshlari deb qabul qilamiz. Hech qachon kasal bo'lmang. Mana farzandlaringiz bizga aytishdiki, doimo onajonimiz boshimizga sog' bo'lsalar, onajonimizni qayerda bo'lsalar ham biz doimo yaxshi ko'ramiz. Oldimizda bo'ladilar yoki boshqa joyda bo'lsalar ham bizning baxtimizga doimo sog' bo'lsalar biz uchun shu narsa yetadi. Bizning hayotimizga, kelgusi yashashimizga onajonimizning sog'liklari, onajonimiz xursandchiliklari biz uchun doimo kuch bo'ladi deb farzandlaringiz bizga ushbu sovg'ani tayyorlashda yordam berishgan edi. Bugungi shodona kuningizda hozir sizning qarshingizda mana shunday go'zal kuningizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Kimdan eshitamiz bugungi onajonimizni go'zal shodona kunlari tabriklaridan? Marhamat. Keling gapiramiz. Keling gapiramiz. Keling. Ha, siz kattamisiz. Mayli, o'sha yerdan gapirsalaringiz ham mayli. Sizlarni ham bezovta qilmaylik. Avvalambor hammalarga assalomu alaykum, ko'rmaganlarga xush kelibsizlar. Mana bugun ukajonimning tug'ilgan kuni. Bunaqa kunlarni ko'pini ko'rsin, dunyomiz tinch, xotirjam, mamlakatimiz obod bo'lsin. Dasturxon doimo shunday ochiq bo'lsin, tekin sochillik bo'lsin. Nabiralari ko'p bo'lsin. Doimo Allohga o'zi panohida asrasin bularni. Hamisha shunday yaxshi kunlari hayotida juda ham ko'p bo'lsin. Sog'lik tilayman farzandlarimning boshiga doimo sog' omon yursin. Hammalarga hurmat qilganlari uchun kattakon rahmat. Rahmat. Qarsa chaqib qo'yma tabriklar uchun. Farzandlar nomidan kimdan eshitamiz tabrik? Onajon Kabam ishdi. Sensiz jahonni na qilay. Tanda mehring yonmasa behuda jonni na qilay. Onasi bor sizlar, baxtlisiz biling. Otasi bor sizlar, taxtlisiz biling. Tiriklik chog'ida qadriga yeting. Onangizni asrang, onasi borlar. Otangizni asrang, otasi borlar. Ya rahmat. Sizga ajoyib ishlar. Farzandlar nomidan kimdan eshitamiz sabr? Keling. Marhamat. Yonlarga turib olib. Rahmat. Yana kimdan eshitamiz bugungi shodona kunda, bugun go'zal kunda, bugungi baxtiyor kunda? Keling, marhamat aka. Keling, assalomu alaykum. Yana bir bor. Keling, mana yonlariga turib oling. Keting. Qara qanday bir-biringizga yarashib turibsizlar. Mana bu farzandlarni baxt kamol qilib, barkamol avlod egalari qilib, tunlari mana onajonimizni bergan oq sutlariga, sizni esa mana shu farzandlaringizga yemay yedirib, halol luqma berib boqqalaringizni mahsuli sifatida bugungi onajonimiz tug'ilgan kunlariga shunday ajoyib sovg'a tayyorlashgan ekan, bularni mana shunday voyaga yetkazishda sizning ham mehnatingiz singan. Mana bugungi onajonimiz shodona kunlarida sizdan hozir ajoyib dil izhorlari, samimiy tilaklar eshitamiz. Marhamat. Mana shunaqa borak tug'ilgan kunlarning ustingizga bir batafsil ko'rib, farzandlarimiz boshiga hamisha ikkalamiz barom bo'lishini Xudoy taolo nasibimiz aylasin. Rahmat. Mana farzandlaringiz bizga aytishdi-da, onajonimiz hech qachon kasal bo'lmasinlar, doimo xursandchilik kunlarida yonimizda bo'lsinlar. Doimo mana shu oila a'zolarimiz bilan birgalikda ko'tarinki kayfiyatda hayotga bo'lgan yashash zavqlari ortsinlar deb bizga murojaat qilgandilar. Biz hozir sizdan bir va'da olishimiz kerak. Ushbu va'da quyidagilar sizlarga iborat bo'ladi. Mana kameramiz, mana shuncha oila a'zolaringiz qarshisida hozir hech qachon kasal bo'lmayman. Doimo oila a'zolarim bilan birgalikda shod xuramlikda yashayman deb va'da berasiz. Biz va'dani sizdan kutamiz onajon. Marhamat. Hech qachon kasal bo'lmayman deb. To'liq aytamiz. Marhamat. Hech qachon kasal bo'lmayman. Qama. Bugun ajoqmanmi? Matam. Marhamat. Onam kasal man demang, bolam kasal man demang, hali yomon man demang, tepaga qara o'tasiz. Dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan
sanki zaman. Ona canım cananım, mihrlerge bayanım. Min üçün bu dünyada sizde kesi yok onam. Onam kesenden demey, bolam kesenden demey. Adı yaman ben demey. Ondan sonra yine bazen bir gün sürpriz soğuk atayolaganı gel. Kanaka yapladığınız bu farzandarınızda? Bunlarım hemşe soğuk bir sürüler, bak bir sürüler. Hemşe bulan kamularını koyduğum için mana bizning jamoamizning ikkinchi qismida mana ajoyib bir musiqa tayyorlab kelganmiz. Ushbu musiqaga hozir oila a'zolarimiz bilan birgalikda raqs tashlaymiz. Agar ruxsat bersalar. Maylimi? Gulni bering menga. Marhamat. Boshimdagi tosh. Marhamat. Barıştaniyek yayıp kırkulaş daralarda oynasın ona. Barıştaniyek yayıp kırkulaş daralarda oynasın ona. Kuan aman duasıdan amlar minge yokligige aziz canım min aylansın onam ni. Şadligiga şadligi dil davaların avcide dur navaların alışmasam dünyaların aramning bir şadligiga alışmasam dünyaların aramning bir şadligiga. Agar mana shu farzandlaringiz boshchiligida sizni ko'nglingizga ozgina bir xursandchilik, ozgina bir kayfiyat ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Agar bitta duo qilib bersangiz, keyin biz qaytarik. İlohimen, ilohimen, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana bugungi ukajonimning tug'ilgan kunlari ekan. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rishing taqdiri nasib aylasin. Farzand va nabiralari ulug' bo'lsin, kamollarni ko'rishligini İşlerini, omadlarını versin ilohim. Kisey kemalarına hayır barakat versin ilohim. Xonadonlar hammasi mana shunday shod xuram bo'lib yurishning taqdiri nasib aylab. Shular qatori mana shu xizmat qilgan mana shu yigitlarimizni ham xonadonlariga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Kasbkorlarga hayır barakatlar versin ilohim. Boshlariga hammasi shodlik kunlari yog'irib turib mana bu mavlud oylarini savoblardan barchamiz xonadonlarimizni bahraman qilgan bo'lsin ilohim. Yurtimizni tinch qilsin, mamlakatimiz obod qilsin. Mana shunaqa xursand kunliklarga ilohim xizmatlarga yurishlikni Alloh barchalaringizga taqdiri nasib aylasin. Robbana atina fidunya sanata va fil oxirata sanata qina azabana. Alloh akbar.